mana ustalarimiz, xudo xohlasa, mana shifrlarimiz bitish arafasida turibdi. Ha, aytgandek, bugun mana shu videoni uzoqlashmay tomosha qilib turamiz. Bugun sirli mehmon kelish arafasida turibdi, do'stlar. Kecha soat 3 da uxlagan Temur ukamiz. Soat 6 da ishga boramiz degan 3 gacha kommentariy o'qib chiqibdi. Nihoyat sizlarning ko'maklaring bilan uyimizni tomi ham tayyor bo'lish arafasida turibdi. Izraildan opa jo'natgandilar, mana kiyimchalarni qaranglar. Sabina. Assalomu alaykum ukalarimiz, obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Xormanglar endi. Aha. Ustalar gap yo'q ekan, qaranglar. Ustalar kuchaytirdi. Ravna chiqyapti. Hech o'zingiz bir chimillab ko'rasizmi? Ukalarimiz bu yoqda mehnat qilyapti. Mana bu yoqda ustalarga qo'shilib ishlamagan taqdirda ham mana shu tashkiliy ishlar vaqti charchatib qo'yadi. Azr savobini bersa o'tiradigan hammalar, sizga yaxshilik qiladigan insonlar hammalarga katta rahmat aytib qo'yaman. Bular menimcha cho'qiyapti, och bo'lsa kerak. Chayonlar bilan yashayotgan qizaloqlar manaki. Uylar o'zgarmoqda, uylar yangi bo'lyapti, xullas. Bu albatta o'ylaymanki, sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan bo'lyapti. Rahmat e'tiboringiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, mana Siroj Qashqir kanali tashrif buyurdi va Ma'ruf Rayimpulov kanali ham tashrif buyurdi. U tomonda ham loyiha bo'lyapti. Albatta qo'llab-quvvatlab bizning kanaldagilar Ma'ruf Rayimpulov kanaliga ham, Siroj Qashqir kanaliga ham o'tib obuna olib qo'yib, qo'llab-quvvatlab boramiz sizlar. Mana ustalarimiz, xudo xohlasa, mana shifrlarimiz bitish arafasida turibdi. Nihoyat orzularga erishyapmiz. Yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Charchayapsizlarmi? Videolarni kuzatishda davom etyapsizlarmi? Likelarni bosamiz. Videoni boshdan video jarayonlarini kuzatib boramiz. Bugun juma ayyom bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklarni ko'rdik. Juma namozlariga borib keldik. Hamma aytayotibdi-da. Haj safar, yarim haj safar deyiladi-da bu. Rahmat, Alloh taolo rozi bo'lsin. Ishtirokchilarni bitta-bitta ko'rsatib boramiz. Bir kunda ikki qism chiqarishga harakat qilyapmiz. Kechasi bilan montaj qilyapmiz. Xudo xolasa hamma o'sha takliflaringa binoan bizlar charchaganimiz yo'q. Xudo xolasa mana ishtirokchilar zo'r ketyapti. Mana ketdik. Ishtirokchilarni tepadan ko'rsatishga harakat qilamiz. Va nihoyat sizlar kutgandinglar, bilasizlarmi? O'sha qachon shifr bo'ladi? Qachon tom yopiladi deb. Va nihoyat shifrimiz ham tayyor bo'lish arafasida turibdi. Nasib tepaga chiqamizmi deymanda, keyin chiqamiz. Arqadagi zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Mana qosh. Qancha chiqdi arqadagi qosh? Arqadagi? 80. Tepani nimasi qoshi 80 chiqyapti. Uklon qilib chiqaryapmiz. Xolasa Temurbek qandaysiz? Zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Yana bir bor assalomu alaykum. Sizni zo'rmi? Charchamayapsizmi? Bugun siz haqingizda videoni qo'yib yubordim boya. Hamma aytibdi, yozibdi, kommentariy o'qib chiqyapsizmi kechasi bilan? Kecha soat 3 da uxlagan Temur ukamiz. Soat 6 da ishga boramiz degan 3 gacha kommentariy o'qib chiqibdi. Bugun xursand Shahboz aka shunday gaplar gapirdi bugun. O'sha musofirdagilar ham telefon qildi deb xursand bo'lyapti Temur ukamiz. Kuch berdi deb bugun ertalab ham aytgandi, kuch berdi bizaga deb. Alloh rozi bo'lsin Temurbek sizga. Kattakon rahmat. Ota-onangizga rahmat. Kanal nomidan ham aytib qo'ying, xudo xolasa. Ota-onangiz ham ko'ryaptimi videolarni? Ota-onasi shaxsan ota-onasi ko'ryapti videolarni uydan turib. Ota-onasiga rahmat aytib qo'yinglar Temurbekni. Mana bugun stejka qilgandik. Stejkaning oxirini ko'rsatmagandik. Mana stejka qilganmiz. Stejkaning balandligi 10 cm qilgandik. Eng nima desam bo'ladi? Eng baland qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa ertaga plastikni o'rnatamiz. Plastik o'rnatib bo'lganimizdan keyin nasib bu yerda ichkarini nima qilamiz do'stlar? Kirsam bo'lar ekan. Mana kirsa bo'lar, yaxshi. Nasib xudo xolasa ichkarini ertaga mana shu fon fasadini nima qilamiz do'stlar? Taklif beringlar, kommentariyga yozib qoldiringlar, nima qilamiz? Uyni fasadini emulsiya qilamizmi yo boshqa narsa qilamizmi? Yo'q, jetkovoy aboy bo'lgan.
Endi shunga qarab sizlarni maslahatingizga qarab nima qilamiz? Tashqarini aytibdi, men kecha maslahat so'ragandim obunachilardan. Tashqarini fasadini nima qilamiz degan, hamma aytgan ohak qilinglar. Ohakka o'sha emulsiya, ohakka o'sha nimani kolorni qo'shib, qanday rang qilamiz? Sariq rang qilamizmi, chiroyliroq qilib, nima deysizlar? Sariq rang yaxshimi? Ha, aytgandek. Bugun mana shu videoni uzoqlashmay tomosha qilib turamiz. Bugun sirli mehmon kelish arafasida turibdi do'stlar. Videodan uzoqlashmaymiz albatta. Endi tepadagi jarayonlarni ko'rsatamiz. Bugungi sirli mehmon hammaga tanish bo'lgan o'sha hozir YouTube tarmog'ini eng trendda bo'lgan proyektlarni qilayotgan o'sha akamiz keladilar. Voy, akamizni aytib qo'ydim-ku. Bismillahirrohmanirrohim. Hoppa! Oqibatli qadrdonlarimiz va nihoyat sizlarning ko'maklaring bilan uyimizni tomi ham tayyor bo'lish arafasida turibdi do'stlar. Videodan uzoqlashmaymiz. Farhod akam mana ish jarayonlari bosyapti. Qalanchalaringizdagi. Bu yaqin. Bir obunachilar sizni gaplaringiz sog'inibdi. Bugun gapirmayapsiz. Ha, sog'inibdi men. Jumalar bilan sizni tabriklayapti. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Mana bizlar ish qilishda to'xtaganimiz yo'q. Kecha mana shikaturkalar bo'ldi, stetska bo'ldi, bugun abitgacha. Abitdan keyin mana strapilalar qoqdi, nasib xudo xolasa kechgacha mana shipirni ham qoqib tashlamoqchimiz. Alloh kuch quvvati berib tursa. Shunday nasib xolasa. Nasib. Charchashlar yo'q aka? Charchash yo'q. Kechasi bilan Farhod akam ham kommentariy o'qib chiqyapti. Ha. Soat 2:30 da uxlagan. Kommentariy o'qib har kuni o'qiyman. 2:30 uxlab ichim bo'lib ketdi. 3. Men 3:30gacha montaj qilaman videolarni. Farhod akam 2:30, 3gacha kommentariy o'qiyapti. Ana shu telefonni gaping. Telefonni shunday o'qigan holda men shunday yonbosa tushib qolyapti, uxlab qolyapman deki. Telefon qichoqlar. Montaj qilib turaman Farhod akam aytadi. Shahboz, meni bunda yozdi. Farhod akam meni yozdi. Rahmat, yaxshi fikrlar uchun, yaxshi maqtov gaplar uchun hammasi rahmat, bizlar xursandmiz lekin. Keyin Xayr akam ham ikkalasi birga meni yozdi, meni ko'p yozibdi, meni. Do'stga ko'p chiqarib tashlamang. Bekor qilyapsiz uni. Xullas shunaqa gaplar do'stlar o'rtoqlar. Qani nechtaydi, nechta strapilar ketyaptida? Farhod aka? 17 ta. 17 ta strapilar? 13 ta. Ha, 13 ta. Ha, ikkita lechni qo'yildi. 17 ta ketyapti ekan mana. Bo'ldi. Qanday kamchiliklar bo'lsa yozib qoldi. Ko'ringlar, mana ko'ringlar. Mehmonlarimiz kelishdi do'stlar, o'rtoqlar. Sirli mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Mazalaringiz zo'rmi? Formangizda. Farog'i qandaysiz? Zo'rmisiz? Charchasiz? Sizlar zo'rmi? Ye, ashqalchanimni qaranglar. Yaxshimisiz? Yaxshi edi. Siz? Ye. Iymon aka ismlar. Salomatsizmi? Yaxshi ko'rdinglarmi? Charchamasiz. Qoningdek, kelmaysiz ham tomonlarga. Ma'ruf Rayim Qulov. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, hurmatli kuzatuvchilar, tomoshabinlar. 65 yoshli otaxonga uy qurib beryapti. Ma'ruf Rayim Qulov kanaliga o'tib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'liklar. Charchamang. Siz qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi ko'rdingizmi? Eson-omongina. Rahmat. Salomat bo'ling. Ye. Bu qizchani qaranglar. Imonaxon ismlari. Imonaxon. Necha yoshda bu kishi? Bu 3 oylik. 3 oylik. 3 oylikdan o'tdi ozgina. Molodets. Ishmaydi bu. Katta qiz bo'lsa. Mashinadagi mehmonlar. Mashinada narsa bor edi-da. Olaylik. Ha, yaxshimisizlar? Yaxshi aka. Yaxshi ko'rdingizmi? Charchamasdan, kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Mikrofon bu yoqqa tiqib olinglar, sizlar mikrofon yo'q. Assalomu alaykum ukalarimiz, obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Xormanglar endi. Keldik mana ke mehmonga. Qanday bo'lyapti? Qashqir obunachilar charchamayapsizlarmi? Salomatsizlarmi? Assalomu alaykum Siroj Qashqir kanali obunachilari, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Kimga beramiz mikrofon? Like bosib, kuzatishda davom etasizlar. Hozir shunda narsalarni tushirib olaylik, birma-bir tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, nima ishlar bo'lyapti bu yoqda? Oqqan o'ching akkaga. Bachchalar mayda chuyda ovolu deydi. Chaqaloqchalar. Tomni yopib boshlabsizlar, ha, o'zi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akajon? Zo'rmisiz? Charchamisiz? Ishlaringiz zo'rmi? Rahmat, Allohga shukr. Yaxshimisiz? Ovora bo'lsiz aka. Ha, yo'q, ovorasi bormi? Ustalar yeydida. Yuringlar qani do'stlar, uy bilan tanishtiramiz. Nima ishlar bo'lyapti? Keling, akik.
Uzun. Ha, uzun boşlandı tam da. Yolda Alex kurt yok mu bakmay? Bakmay. Bor, bor ha. Lekin o'sha ko'p emas. Kam, ha? Bor, lekin. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamasdan yuribsizmi? Qanday jiyanchalar? Mana o'sha mashhur qizcha. Jasminaxon. Eng mashhur. Dunyoga mashhur qizcha. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Oyoq kiyim kiyib olib, tarda. Tabriklaymiz, uylar muborak bo'lsin. Jasminaxon necha yoshda? Jasminaxon 3 yoshda. 3 yosh. Ulan. Keling, men mana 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 bu yoqqa qo'yaylik. Ha. O'sha mashhur jasmin. Rahmat aytganingizga. Ey qizcha. Biz musofir deb kelganlar. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Kelin. Yaxshimisiz? Bu kameraga o'rgatganmiz, har doim unday. Obunachilar bilan salomlar. Aytib berar, bitta qo'shiq aytib ber. Sheringni aytib ber, Jasmina. Sher bilasizmi? Nima edi? Sher bilasizmi? Qarang, siz sher aytasiz. Men sizga kukruz beraman, sher aytib berasizmi? Ana, shokolad beradi. Habibi aytdi. Habibi, hayotingni aytib bering. Aytib bersi. Ayting, ayting. Habibi, hayotim boshqacha. Aha. Ey, malades. Ordan sayda. Mang. Endi siz qo'shiq aytsiz, quruq bo'lmasin-da, artistlarga ham qo'shiq aytsa pul beriladi, bilasizmi? Sizga biz ko'kroz beramiz, sizni pulingiz bu. Yangisini yodlasangiz, yangisini. Malades. Yoqdimi? Rahmat. Kichkina Shevenami kim? Imon, ha? Chiroylisim ekan. Imonli qiz bo'lsin, Allohim. Malades. Dadasiga o'xshaganmi? Sizga ham o'xshab ketibdi, lekin. Ranglari dadasiga o'xshaydi. Ko'rinishi. Mana qorachadan kelgan. Siz bog'chaga borasizmi? Qachon? Bugun bormadingizmi bog'chaga? Uyimni qurilish tugasin keyin boraman deng. Ustalarga yordam beryapti. Aylaning qamiz ko'rsataylik qani akali. Xolasa mana shu uyimizdan xona bitgan. Xona bitgan, ha? Ketgan. Kelinglarchi do'stlar. Bu chiroyligina bo'lib qopti aka, ichkari jitka bo'y bo'pti, bola patologlab. Bo'ldi, ha? Ha. Aka, hech kimdan kami yo'q. Mavzusi chiroyli. Bu o'zi uy yo'qmi dog'i? Bordi, mana shu. Yo'q, xaroba qoldi. Kichkina xona ham shunday qo'shdi. Yo'q, uni qo'shdilaringiz, ha? Men bir marta ko'rgandim bu uyni. Faqat nima loyshovg' ham qilinmagandi, g'ish terilganda. Teshik bo'lib turdi. Ha. Jumanazar ekan uyday bo'lib turganda xuddi. Ha, xuddi shunday. Skvaznoy bo'ladi. Yaxshi. Zo'r. Sizlar birinchi loyihalaring-a bu nasib bo'lsa. Molodsi. Gap yo'q. Bu yerdan tayyorladik. Bugun stajkalar qildik. Bugun qildik. Stajka bugun abitda tugadi. Buni noldan qildinglar. Ha, noldan. Beton ham yo'q edi pastda. Yo'q, beton ham yo'q. Erta xudolasa plastik qilamiz. Tepana, anaga. Kelinglar, operator ko'rsating ichkarilarni. Katta ish bo'pti, qaranglar. Pastlarni stajga qilishibdi, devorlarni polni, shkatulkalarini tugatish. Asosiysi tepa endi ko'p sarmoya. Asosan. Rozi bo'lsin, gap yo'q. Charchamanglar. Birinchisi shunday bo'layotgan bo'lsa, nasib bo'lsa keyingilari xudo xolasa zo'r bo'ladi inshaalloh. Yo'q, hamma bo'layapti mana. Ko'rsatganimiz bo'ladi. Turmush o'rtoqlari, shunaqan turmush o'rtoqlari o'zi qilyapti. Assalomu alaykum, xo'rmang. Qandaysiz? Keling, qarang. Charchamayapsizmi? Ko'rishingiz qani? Ha, bu qizlar buyoqqa o'xshatdi-ku. Kayfiyatlar yaxshi. Qizga o'xshay ekan, yaxshisiz, zo'rsiz. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshi. Baniya qilyapsiz. Bu yoqqa pirimichka qo'yasiz endi. Ha, pirimichka nimadan qo'yasiz? Ugolnikdanmi? Ha, ichkarida ugolnik bor ekan. Yaxshi, yaxshi. Bu balandligi qancha bo'ladi endi? Toilet bilan bir xil bo'ladi. Hojatxona bilan bir xil bo'ladi, ha? Yaxshi, molodsi. Ichkari shkatulka bo'ladi, ha? Ichkaridan tashqari. Bu yoq vazdivalka. Ichkari xonasi, dush tuzi bo'ladi. Ko'rsatib qo'ying, keling operator. Biz ham Jumanazar akaning uyini shunday ikkitalik qilsakmi deyapmiz. Kirgan joyimiz devorga bo'ladi, ya'ni kiyim almashtirish xonasi.
hojatxona bor ekan ha o'zi. Hojatxona yangi o'zi. Hojatxona yangi ekan, faqat ishga turka qilib, ustiga shifer qo'ysanglar bo'ldi ekan-da. Hovli devor nima bular? Hovli devor o'zi g'ishob kelganmi shular? Yana ko'tarildi. 5 qatar tualetlar xil bo'ladi. Aylandi. Yaxshi, yaxshi. Hojat devordi, lekin bu sizlar maslahatda, misol uchun biz aqlarimiz hamma yoqda 2 qilganmizda. 2 qilganmiz 210, 220 qilsanglar yomon bo'lmaydi, lekin devordi. Yerdan. Shunga boradi o'zi. O'zi 2 2 bo'lib ketadi, 3 bo'lib ketadi menimcha-da. 3 bo'lmasa ham 2 5 qatar bo'ladi. Tualet yetmasa ham 5 qatar. 5 qatar qo'yamiz. Bundan keyin ha? Ha. 4 qatar. 10 qator bo'ladi shunda. 10 qatar fundamentdan tashqari. 2 4 5 qator terilgan. Yaxshi. Yaxshi. Qanday ehson yig'yapsizlarmi? Aziz do'stlar, mana shu loyihaga bo'lmasa men ekranda Sberbank kartalarini qoldiraman, hamda O'zbekiston kartasi ham qo'yibsizlar. O'zbekiston kartalarini qoldiramiz. Qo'ldan kelgancha ehson qilib tursangiz, ukalarimiz mana shunda yaxshi ishni boshlashibdi, Alloh rozi bo'lsin. Kimdir qayergadir ehson qilishni bilmay yurgan bo'lsa, mana ke ehsonni joyi aziz do'stlar. Bemalol ehson qilib, Alloh yo'lida savobga sherik bo'lishlaringiz mumkin. Hovuz qilganmiz keyin. Hovuzni ham qildik. Suv yo'g'ida deydi. Suv muammosi bor. Birinchi o'rinda. Yo'q, yangi uchastkali ekanda o'zi ha. 2 sotkili. 2 sotkili. Ha, bu anovi davlat tomonidan berilgan uchastkalarda bepul berilgani. Qanday hokimiyat yordam bermayapti hokimiyat tomonlaridan? So'ramadinglar. Hokimiyatga yordam kerak edi. Xormang usta. Charchamayapsizlarmi? Molodsi. Ha, mana shipirda ham boshlab oldim. Juda chiroyli bo'lyapti. Gap yo'q. Chiqamiz hozir. Ha, stepaga ham chiqib bir yiqilib yuramiz. Mana hovuzimiz suv yo'q edi. Birinchi o'rinda shu suvni muammosini hal qilaylikda suv olib keldik mana. Shuncha kundan beri mana shuncha suv ketdi. Gap yo'q, gap yo'q. 10 kun bo'ldi suv. Nechta tonnali hovuz bo'ldi endi bu? 4,5 tonnali. Bitta vadanki ketayotgan bo'libdi-da. Yaxshi. Molodsi. Hovuzni ham yaxshi joyga qilibsizlar, kirgan joydan. Chiroyli, zo'r bo'libdi. Bu yoqqa gaz, unaqa narsalar yo'q, ha? Mana uylar endi sekin-sekin qo'shni qurilish boshlayapti. Uylar ko'paysa keyin gaz keladi, transformator bo'lsa, tok muammosi. Tok kelgan, tok kelgan-ku. Tok endi bular transformator bo'lmagan. Cheres-cheres olib kelishgan. Xonadondan, xonadondan. Vaqtinchalik foydalanib turishdi, ha? Chiqib qo'yilgan o'zlariga. Yaxshi, mana aka do'stlar, tepalarni yopib boshlashibdi o'zi. Bu yog'i xudo xolasa ko'p o'tib oziq qopdi-da, nasib bo'lsa. Nasib 5-6 kun qoldi-da. 5-6 kunga uspet qila olmaysizlarmi deyman. Endi final bo'lgan bilan baribir final chiroyli o'tkazgan yaxshimi deyamiz-da. Baribir g'ishlaringiz kepdan aka. Ustalarga gap yo'q ekan. Qaranglar qanday. Ravna chiqyapti. Qo'shimcha ustalar kerak. Molodsi. Zo'r. Mana bu bolorlarni kestirib taylaylar-da, qoshlarini. Kestirib taylaylar. Oldi tomon nima qilaman deyapsizlar? Qaysin fasadgami? Ha. Yo'q, mana bu fasad emas. Ha. Mana bu qosh bor-ku, qosh. Mana shu chiqardi. Pasini yopmaysizlar. Yo'q, hali uni o'ylab ko'rganimiz yo'q endi, assistent. Mana bu uyda ichin plastik qilgansizlar-ku, o'sha yerdan plastik chiqmaganmi? Bor, bor, plastik. Hoz necha chiqqan bu yoqqa devorda? 80 chiqqan. 80 standart chiqibdi-da. 80 chiqqan. 80 chiqqan bo'lsa, biz endi o'rgatishimizmi? Biz loyihalarimizda shunday qilganmizki, 6 metrli, 4 metrli plastikni olganmiz, o'shandan 1 metr 1 metr qoladi. O'shani yig'ib-yig'ib qo'yganmiz, ana shunda qoshni pastki tomoniga urib olganmiz o'sha plastikni. Pastki tomoniga urib olganmizda u kun tushar tomoni bo'lki, o'sha yoqqa 15 santimetrlik tunika fon qo'yadilar. Chunki u quyoshni qaytaradi-da, ana plastmassa bu tomoniga ham bo'lsa agar issiq o'tdinglar. Agar plastiklari ham qolsa shunday qo'yarsanglar vid bo'ladi, yaxshi vid bo'ladi. Keyin biz pastdan loyihamizga gap endi pulidan emas, lekin travertin qilmaganmiz, ohakka koller qo'shib chiroyli svet chiqarganmiz. Shunday qilmoqchimiz. Shunday qilsanglar yaxshi bo'ladi. Mana katta uy bo'lib qopti, nasib bo'lsa. Shunday shu. Yanga yoqyaptimi?
Hiç bir. Şimdi ben uylar buylar bir tane alsam uylayayım ben de hiç uyum yetmeyeyim. Misal için bize uyumlu kezimize uyumdan o yutu alış başka narsa da şimdi o niyet kılıp uyumdu uyumda. Ama ben de uyu kılıp yiyemiz ki adamla. Hayal edeyim kim edeyim böyle de kız bir gün alayı gelip onu uyu kılıp yiyemiz. Hiç uzun uzun bir çimle kurası mı yok? Her bir insonga Alloh sabab chiqilib sizlarni Xudo yo'lladi. Yaxshi insonlar. Allohga qaysidir xislatlaringiz yoqqanki sizlarni Alloh mana shunday mukofot bilan siylayapti. Duoda bo'ling inshaalloh ana shu uyingizga yordam berib turgan insonlarni duo qiling hamisha. Sababi aziz do'stlar, mana bu uy qurilyapti. Har birta bolor yoki bo'lmasam bir dona g'ish ham o'zidan o'zi kelib qolmaydi. Qancha mehnat yotadi buni. Ya'ni o'sha ehson qilayotgan insonlar mehnat qiladi. Mana ukalarimiz bu yoqda mehnat qilyapti. Men bu yoqqa ustalarga qo'shilib ishlamagan taqdirda ham mana shu tashkiliy ishlar vabshe charchatib qo'yadi. Ustalar mix yetmayapti deydi, mixga ketadi. Tosh yetmayapti deydi, toshga ketadi. Bu ish oson emas. Birga ishlashadi ham. Hammalarini mullar zo'bsin. Yaxshi qizlar uchrab, mana shunday shirin shakar farzandlar bersin Alloh xohlagan. Allohning o'zlar ajr savobini bersin dunyoga hammalarini. Sizga yaxshi qiladigan insonlar hammalarini kattadan katta rahmat aytib qolaman. Umrlar uzoq bo'lsin. Yaşayın, baraka topi. Bolalarim rahmini yeb, mana mehri tushgan hamma butun dunyoda. Bir yiqilib tushadimi, yo bir joy qiriladimi, xavotir olib telefon qilishadi. Rahmat hammalaringizga, yaxshimi? Ehtiyot bo'ling bolalardan deyishadi. Rahmat hammalarini. Bizani o'zbek xalqimiz bolajon, yaxshi insonlar juda ko'p ekan. Hammalariga mingdan ming rahmat. Alloh o'zi hammalardan rozi bo'lsin. Ular tushunishadi-da, qiz bola bunaqa sharoitda katta bo'lmasligi kerak-da. Qiz bola birovda xasma. Yaxshi sharoitda katta bo'lishi kerak. Ertaga bir ketidan kelayotgan odam. Ularga 3 yil bo'ladigan bo'lsa, shu yerda yashayotganimiz 2020 yildan beri chayla qurib yashadik boshida. Ko'p tashkilotlarga murojaat qildim, lekin hech kim yordam bermadi mana shu chayon cho'p qolgandan keyin svet. Nimaga yordam bermagan bilasizmi? Svetni o'tkazib berish kerak. Yordam bermaganining sababini aytaman. Chunki mana bunday ishlarni tashkil qilishi Alloh mana bu ikkita ukamizga buyurgan. Va ehson qilayotgan insonlarga ehson qilish buyurilgan. Ana shuning uchun ham hech narsa bejizga emasda. Bu yoqda kimdirga yordam bermadi degan gaplar u keraksiz gaplar. Sababi hammasi Allohdan. Siz Allohdan so'rang bo'ldi, hammasi bo'lib ketaveradi inshaalloh. Shunday duoda bo'ling Xudo xolasa. Ana shunday gaplar aziz do'stlar, aniga ko'rganlaringizda ishlarimiz avjida. Nasib bo'lsa endi tepalarni bir ko'rsatib o'tamiz, faqat muzikacha bilan chiroyli muzikacha qo'yaveramiz, o'shanda ko'raverasizlar. Uzoqlashmanglar videodan olsam. Tashlarni nech pullan tushdi? 1600. Voy, uncha arzon. Tanish bilish. Ehsonga degani uchun. Arzon qilishgan, zo'r. Ehsonga arzon berishganda. Bu g'ishlar hamma yoqda 2100 so'mdan. Endi ehsonga 1900 so'mdan pastda ham biz olib yurganmiz. Hozir ham endi g'ish olayotgan vaqtimiz keldi. Bo'yni borib savdosini qilganimizda 2000 so'mdan tushmaymiz deyishdi-da. Ehsonga bo'layotgan bo'lsa, mayli 2000 so'mdan beramiz deyishdi. Shiferlar qanchadan oldinglar? 53 min. Qayerda shiferi bu? Bu mana house. Mana house-da. Star house. Eng yaxshisi. Yaxshi, yaxshi. Nechta oldinglar buni? 45 ta oldik, 45 ta. Yetadimki hamma yoqqa? Yetadi. Yaxshi, yaxshi. Hammasi narsa, yaxshi narsa olinganda xullas. Sifatli narsa olganmiz. Shunday shekilli xolos, mana shag'allar ham bor ekan, toshlar ham bor ekan. Shag'al, qum nimalarni, to'proqlarni ko'pincha ehsonga. Ehson ham qilishdi odamlar. Yaxshida, Alloh taniyotgan insonlar ehson qilaveradi shunday. Tovuqlar bor ekan-a, hasharot bo'lmaydi tovuq bo'lsa. Chayonlar ketdimi, chayonlar? Nima bo'ldi? Ular kam bor, lekin kam. Bor, kamayib qolgan. Tulkilar bor. Kecha bitta tovuq yeb ketibdi. Yo'q, e? Tovuq deb ketgan lekin, bitta tovuq. Nagli bo'g'izlab ketgan. Yo'q.
Bu tavuklarını. Bu tulki kichkina gina narsa bo'ladi. Ta qanday bo'lsa kiradi u. Bitta tovuq chiqib ketibdi. Bu yerdagi tulkilar umuman qo'rqmaydi. Nagili turadi. Dikkida yo'q-oy. Bizga qara. Odam ko'rmaganda odam yashamaydi bu yerda duyli. Ha, mana ochiq ekanda pastda ham bu odam spokoyna kiradi. Yo'q, qo'yganman. Bu eski eshiklari da ularni. Ha, eski eshik. Ha, uyni ustiga. Bola, bola. Vallahi siz omadingizni bersa, Alloh rozi bo'lsa, katta ish qilibsizlar. Bu yoqlar endi bu yoq aylantirib o'rib olsanglar, nasib bo'lsa, chiroyligini bitta uy bo'lyapti. Tandir qurdik, o'xshaydi. Bu g'ishlar ortib qoldimi? Ha, g'ishlar bu yoqqa oshxona quriladi. Ha, yana qurilish qilasizlar. Ha, o'zlari qilib olishadi, ha? O'zlari qiladi. Biz olib kelib turganmiz-da buni. Yaxshi. O'zingiz bu g'ishni qanchadan oldinglar? Buni 1250 oldik. 1250. Shurishi bilan. Yaxshi. Molodes. Hamma yoq shunda qirg'iz terildi ekan, u tomonlarga ham terilgan shu g'ishdan. Bir kishi ta'minlaydi. O'zi shunday bo'lar. Qayerda misol uchun qayerdadir 30 ga 40 g'ish qilinadi, teradi. Qayerqadir 16 ga 20 lik g'ish teradi. Yo'q, 40 lik g'ish teradi. Ha, Ma'ruf, tanishibsan. Yomon ekan bular qara. Mavkasi nima bular? Finalga tovuqlar suyakmasam suymaydi deyapti. Qobuna chiqar. Assalomu alaykum. Ya, finalga nasib bo'lsa. Yo'q, prosta hammasini suysa. Men telefon keldi. Keyin echkin suyakmasam echkin ham suymaydi. Endi echki bormi? Qo'ysak, 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8, 10 ta ekan ko'chadagi bularni. Bular menimcha cho'qiyapti, och bo'lsa kerak. Ular juja hali. Yeydi, chayonlar yeydi. Yeydi, yeydi. Chunki Jumanazar aka uyini ham qurilishini boshlaganimizda rosa chayonlar ko'p edi. Chayon ham de zararli narsalar ko'p edi. Yo'q, bunachilarimiz bizga ham taklif qilishgan, tovuq olib kelib qo'yinglar. Hech qanaqa dezinfeksiya, hech narsa kerak emas, faqat tovuq olib kelib qo'yinglar, shu tovuqni o'zi yeb taylaydi degandi. Biz ham tovuq olib kelib qo'ygandik, bir 10 ta tovuq. Qo'yib yuborish kerak ekan. Ha, qo'yib yuborish kerak buni. Kechqurun qamash kerak. Hatto qo'yib yuborish kerak buni. Qoch, qoch chayon. Chayon ketdi, yev. Dollar bo'y yomon bo'ldi, lekin o'rtoqlar bugun. Yo'q, ha? Ha, chayon chaqib oldi. Yomon chaqdi. Ya, ilon chaqdi. Ilonmi? Ilon chaqdi. Yaxshimi hozir ahvoli? Ha, hozir banitsiya yotqizdi. Sementlaring ham bor ekan. Ha, kecha olib keltirdik sementni. Sonni olib keltirdik. Maladis. Ha, mana ki eski shiferlari bu menimcha-da. Bu hokimiyat bergan shiferlar. Shular berdi-da, bu yaramaydi-da. Ha, anonna. Ha, shu eski holatida berganmi biz? Ha, eski holatda hokimiyat bergan. Birinchida ishlagan shiferda bu. Qayerdadir dom remont bo'lgan o'shandan. Maktabmi, qayerda remont bo'lgan o'shandan chiqqan shiferlar bu. Bular usi uyinisidan sona oqqanda, suv oqqan. Suv oqqan. Qishda ham shunday lagan qo'yib, ana sadl qo'yib chiqqan qishda. Sinib ketadi. Katta savob bo'lyapsizlar, katta savobga bir tashkilotchi bo'lyapsizlar-da hozirlar. Orqa tomon kesib taylayapsizlar. Aha, kesiladi. Ortishasi chiqyapti. Yaxshi. Bu yoqlar alishga to'pga qilasizlar-da tepagacha qo'lni. Yana boshqa yerdan bir sulay. Molodes. Yo, mana buni ustidan shaft emas menimcha. Yo, ulansiz emas, mana bular. Tippasan qo'yasizlar-da, o'sha qiliqsiz joylar. Yaxshi, gap yo'q. Bosinglar gazini. Mana aziz do'stlar, ko'rganlaringizda ish avjida. Nasib bo'lsa o'sha chayonlar bilan yashayotgan qizaloqlar manaki. Uylari o'zgarmoqda, uylar yangi bo'lyapti, xullas. Bu albatta o'ylaymanki, sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan bo'lyapti. Bu yerda katta ish bo'lyapti ekan, ukalarimiz hali yosh, yangi desa ham bo'ladi-da bu soha bo'yicha. Birinchi ishi bularni hali. Qo'ldan kelgancha poddержка berib turinglar, aytib o'tganimdek, ekranga Sberbank kartasi bilan O'zbekiston kartasini qoldiraman. Kimdir ehson qilmoqchi bo'lsa, majburiy emas bu albatta, ehson qilmoqchi bo'lsa, mana shu karta nomerlar orqali mana shu xonadonga ehson qilishlaringiz mumkin. Rahmat e'tiboringiz uchun. Sizlarga ham rahmat, mana shunday ishlarni boshlaganlaringiz uchun. O'tib turinglar, biz tomonlarga ishlagan, charchamaydi. Bosinglar gazini, xudo xolasa xalqimiz qarab turmaydi. Faqat bosinglar, ko'ngilni to'q qilinglar, niyat xolis qilinglar, bu yo'lni Alloh
Zorla inşallah. Hayır kuyun. Hayır. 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 Sağ ol ileride. Sağ ol ileride. Sağ ol ileride. Maşallah, katta kız bu sen. Rahmat itibarıyla için. Sağ ol ileride. Salamat ol ileride. Gel buraya. Ota senin ya. Ota senin. Yok, hiç yok. Şart mı? Şartmaz. Kiremez. Mayla ustala çarçamayla. Ketti bize. Sağ olun arkadaşlarınız kalmaz. Yenge için sağ olun. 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 Sağ Dostlar, mana Siroj Qashqir kanali tashrif buyurdi va Ma'ruf Rayimpulov kanali ham tashrif buyurdi. U tomonda ham loyiha bo'lyapti. Albatta qo'llab-quvvatlab bizning kanaldagilar Ma'ruf Rayimpulov kanaliga ham Siroj Qashqir kanaliga ham o'tib obuna olib qo'yib, qo'llab-quvvatlab boramiz sizlar. Shunday like'larni bosamiz. Akalarimizga ham kattakon rahmat. Shuncha joydan kelib mana xabar olib ketishyapti. Kattakon rahmat deymiz. Kanalga o'tib salom deb qo'ysa, kanalga o'tib Hasan bobo Yarmaq TV kanallaridan salom deb qo'ysa-da, ular ham xursand bo'lib qolishadi. Shunaqa gapda ko'rishamiz. Davay, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangi qismni intizorlik bilan kutinglar. Like'larni bosamiz.